Mana Starline pultni ulanishi. Qizil pastdan tok. Qorasi qora qalin. Qora qalin starter o'rniga qora sariq yo'li bor. Qalin simi starter o'rniga olib borgan simga ulab qo'yasizlar. Sariq kalit ostida to'kdi. Tablo yonadigan simga ulaysizlar. Katta shtekerimizda mana ko'kini ikkinchi kalit ostida to'kib ulaysizlar, jajgani deyiladi. Ikkinchi kalit ostida to'kib ulaysizlar. Zeleonni yashilini aksessuar yarim zamonga ulaysizlar. Keyingi buni qora sariq yo'li va ingichkasini ulamay qo'yasizlar starterga. Buni qalinini ulab qo'ysanglar bo'ldi o'nligi. Buni zamonda qirqib ulanadi deb yozib qo'ygan kitobda, uni ulamay qo'yasizlar ingichkasini. Bo'ldi, shu ulanaveradi. Endi ikkinchi shtekerimiz mana sentr zamoy shtekeri. Ketishda jentrator qo'yilyapti mana shu ikkovi. O'ncha поворот ulasizlar. Mana bunisini o'zi krasniy, mana bundan minus plyusovый minusovый sistemasi, mana ikkinchi shteker kichkina shteker bo'ladi. Bu plyusovый minusovый plyusga qo'shib ulaysizlar. Mana bunisini yashilini pastdan minus ulaysizlar. Yashil qora yo'li bor, ko'k qora yo'li bor. Pastdan minusga qo'shib qo'yasizlar, bo'ldi. Plyusovый minusovый bo'lib, mana yashil anaqa sentr zamonga birdan через birdan ketaveradi mana. Keyingisi mana shtekerimizda ulagan simlarimiz. Ikkita tepa. Ikkita tepa tomoni mana ikkita tepasi o'ncha поворот ulaysizlar. Mana shtekerimiz, katta shtekerimiz o'ncha поворот ulaysizlar ikkita tepani. Keyingisi qorani ulamaysizlar. Keyingi seriydi. Qoradan keyin serri. Qoradan keyin seri, serenani kabeli. Bu oq kabel, mana sariq oq yo'li bor kabelimiz. Mana undan keyingisi mana seridan keyin tepa tomonimizda sariq oq yo'li bor ekan. Bu signalga uladik. A qismi mana sariq qora yo'li bor, bagaj ismi minus chiqadi, через rel orqali plyusga aylantirasizlar. Mana o'si bunisi tormoz simi deb qo'ygan. Buni nimaga ulaysizlar? Skordachi yasaysizlar tormoz simiga. Minus ishlaydi, minus kelib turishi kerak. Keyin siniy simi. Siniy simiga eshik knopkani uladik. Eshik knopka ulaysizlar. Nima? Ha, siniy simiga eshik knopka ulangan. Eshik knopka ulandi. Keyin mana oxirgi mana o'yin simiga temperatura datchikniki bu. Bu temperatura datchik qo'yasizlar, bunga tashqari yopiq patrulga ulab qo'yasizlar. Plyus plyus bir tomon plyus ulaysizlar. Orqasi mana orqasi tomon past tomon shtekerimiz past tomon birinchi pastdan minus. Ikkinchisi qoradan keyin bunga olib chiqdi. Oranjevый. Bagajni bagajni minusovый sistema eshik knopkasi ulangan, bagajdiki orqa kapotniki. Mana bu ular kanallarki. Bu ulanmaydi uchtasimi mana. Keyingi seri yana qanaki dinam glazoylar ulaydigan sim seri qora yo'li bor. Ya'ni bezasos ulab qo'ysalar bo'ladi, dinam glazoy ulab qo'ysalar bo'ladi. Seri qora yo'li bordi. Keyingisi sariq qizil yo'li bor. Bu ham anaqaniki. Qolgan ulanmaydi. Bo'ldi, shu bilan ulanish tugaydi.